كبرت خيانة أن تحدث أخاك حديثا هو لك به مصدق وأنت له كاذب. Bu hadis Abu Davud'dan keltirilgan. Eng katta xiyonat birodaring senin sözünge ishonib turgan vaqtida unga yolg'on gapirish. Seni rost gapiryapti deb ishonib turibdi. Sen bo'lsa bilib turib ishonayotganligini senga yolg'on gapiryapsan. Eng katta xiyonat shu bo'ladi. Al-mu'minu yutba'u ala kulli xulq illa al-kizb wal hiyana. Bu hadisda meshtelikda. Mo'min kishi har qanday xulq bilan xulqlanishi mumkin, ammo yolg'on va xiyonat bilan xulqlanmaydi. Qarang, tabiatida har qanday bir fe'l, har qanday bir narsa bo'lishi mumkin, sifat. Faqat yolg'on bilan xiyonat bo'lmaydi musulmonda birodarlar. Musulmon kishi ko'p xato yo'l qo'yishi mumkin, fe'l atvori tor bo'lishi mumkin yoki keng bo'lishi mumkin. Saxovatli bo'lishi mumkin, baxil bo'lishi mumkin, musulmon bu. Yuzi ochiq bo'lishi mumkin, qovog'i uygan bo'lishi mumkin, musulmon bu. Ammo xiyonatkor va yolg'onchi bo'lmaydi musulmon. Ayakunu mu'minu kazzaban. Mu'min kishi yolg'onchi bo'ladimi deb so'raganlarida Rasululloh yo'q deb javob berganlar. Demak, hazilimizda ham yolg'on ishlatmaylik birodarlar. Hazilimizda ham. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.